martabalarga yetib kelishida ayol sababchi. Men sababchiman. Shuning uchun dedi, unga dedi ayolidan ko'proq dedi men egalik qilishga haqliman. Lizada kesgan ayol endi javobgarlik, jinoiy javobgarlik tortildi. Ayniqsa bizi ba'zi bir yigitlarimiz slabiroq deya azgincha. U timmi maqtaydi o'sha ayol, sen zo'rsan deydi. Shuning uchun keta olmaydi o'sha ayollar oldidan. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Yelatdi. Qo'y var, u balani qo'y yuborda, oilasini bag'riga qaytsin. Assalomu alaykum. Siz Zarb Talk Show'sini tomosha qilyapsiz va bugungi ko'rsatuvimiz mavzusi ayol makri. Ayol makrini qaysidir ma'noda diplomatiya tushunchasiga bog'lagan bo'lar edim. Ayol qaysidir ma'noda o'z xohishini, o'z maqsadini, o'z niyatlarini turmush o'rtog'iga o'zi tushungan tilda fikrini yetkazib berishi uchun va albatta ayol makri salbiy bo'lsa-chi, xo'sh, u qanday oqibatlarga olib keladi? Ularning maqsadlari nima? Keling shu haqda bugun gaplashamiz. Demak, ko'rsatuvimizning ilk mehmoni Amina opa, marhamat, sizni studiyamizga taklif qilamiz. Qanday voqea bilan tashrif buyurdingiz va bizga nimalar haqida gapirib bermoqchisiz? Ko'rsatuvimiz mavzusi ayol makri. Umuman siz hayotingiz davomida ayol makriga duch kelganmisiz? Endi hozirgi asosiy muammo bizning oilamizda jiyanimning hayoti. 30 yoshdan o'tdilar. Uylanganlar. Uylangan, 3 ta bolasi bor. Ayoli juda ham oqila, dono, go'zal ayol. Lekin nima desam ekan? Jiyanimiz bir yosh kattaroq ayolning makriga uchrab qolgan. Oilasi parokanda bo'lish arafasida. Ayol bilan o'zim borib uchrashdim. Kechirasiz, gapingizni bo'laman. O'sha sizning jiyaningiz bilan ayol orasidagi yosh farqi. Farqi juda katta. Jiyanim 30 dan oshgan bo'lsa, u ayol 50 dan oshgan. Jiyanim nufuzli joyda ishlaydi. Shu ayol unga rahbar bo'lgan. U ham nufuzli joyda ishlaydigan ayol. Siz gaplashib ko'rdingizmi? Aynan balkim qandaydir bosim o'tkazilgandir jiyaningiz tomonga. Endi u ayol aytishdi, aytadi bu bolani deydi, bu ishlarga o'tirishida shu nufuz nima martabalarga yetib kelishida ayol sababchi. Men sababchiman. Shuning uchun dedi, unga dedi ayolidan ko'proq dedi men egalik qilishga haqliman. Men aytdim, yo'q, siz egalik qila olmaysiz. Uning 3 ta bolasi bor. O'zining shiringina oilasi bor, go'zal ayoli bor. Jiyaningiz nima fikrda? Jiyanim bilan gaplashsam, endi nima deydi? O'sha ayol makri bor-da, qizim. O'sha ayol makriga aldanib qolgan. Haligi yaqinda shunaqa qildikki, kelinimni hali onangizga borib tursiz, sal eringiz fikri o'zgararmikan? Bolalari ko'ziga ko'rinib qolarmikan? Degan maqsadda kelinni onasinikiga bir oyga jo'natib ham o'zgarish bo'lmadi. Yo'q, hech qanaqa o'zgarish bo'lmadi. Aksincha u ayolga u jiyanim ko'proq bog'lanib qolyapti. Keyin yana bordim u ayolga. Men aytdimki, nahotki vijdoningiz yo'qmi? 3 ta bola bor. 3 ta bola yetim bo'lish arafasida. Agar o'sha ayolda vijdon bo'lganida, u 20 yosh kichkina bo'lgan yigitni boshini aylantirmagan bo'lar edi. Shu uchun menimcha bu savol noo'rin berilgan, chunki vijdonsiz ayolga shundoq bilinib turibdi. Shu o'rinda yana bitta savol tug'iladi. Amina opa, nima deb o'ylaysiz? Balkim hozir aytadigan gaplarim kulgili tuyular. U ayolga bo'lgan muhabbatmi? Qo'shtirnoq ichidagi yoki qaysidir ma'noda mansab yoki puldan voz kechish shunchalik qiyin bo'lyaptimi? Menimcha shu mansabdan ketish. Mansab. Ayoli bilan u ayoli solishtirsangiz, endi bilmayman, u ayolni oldida uni ayoli, kelinim u ayolni navarasiga o'xshaydi-da. Janjallar bo'lganmi ikkita oila orasida? Janjallar endi hali bizkilar shunaqa oriyat qilishdiki, hali chetga chiqmasin. Balkim hali mishmishdir degan narsalar o'tdi. Yo'q, qarasang mishmish emas. Jiyanim ko'proq u ayol bilan o'ralashib qoldi. Hali uyga kelmaydigan kunlar bo'lib qoldi. Keyin surishtirsak, u ayol bilan
hali toqqa, hali boshqa shaharga, shu hayot go'zal. Ha, go'zal, go'zal hayotda yurishgan ekan. Hozir balki jiyaningiz aynan ushbu ko'rsatuvni tomosha qilayotgandirlar. Qaysi so'zlarni aytgan bo'lardingiz jiyaningizga? Mana kamera qarshisida bizni tomosha qilayotgan bo'lishlari ham mumkin. Nima degan bo'lardingiz jiyaningizga? Alloh bergan 3 ta farzand. Ularning ko'z yoshlari o'zingni yig'ishtirib ol degan bo'lardim. Farzandlaringni yetim qilma. Ularni birovning ko'ziga multiratma degan bo'lardim. O'sha vijdonsiz ayolga ham aytadigan gaplarim bor. Nahotki uning ham farzandlari bor. Kelinlari bor. Nahot ki shu narsani ayol kishi o'ziga ep ko'rsa, qo'yvor, u bolani qo'yvorda oilasini bag'riga qaytsin, bolalarini yetim qilmasin degan bo'lar. Bilasizmi, uy o'g'risiga javobgarlik bor. Pul o'g'risiga javobgarlik bor. Xo'sh, baxt o'g'risigacha. Keling shu savol bilan hozir jinoiy ishlar Yakkasaroy sudi sudyasi Kasimov Timur akaga murojaat qilsak, assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Baxt qalb o'g'risiga umuman bir qandaydir qonun oldida javobgarliklar bo'ladimi yoki yo'qmi? Bu holatda unaqa ma'muriy yoki jinoiy javobgarlik yo'q. Bu faqat shu jamiyatda axloq-odobga to'g'ri kelmaydigan holat. Lekin qonun tomonidan javobgarlik yo'q. Sizning hayotingizda mana ish faoliyatingizda qandaydir voqealar bo'lganmi shunga o'xshash? Shunga o'xshash holat bo'lgan, jinoiy ish ko'rilgan. Jinoyat kodeksining 104-modda 1-qismi bilan ish ko'rganman. Ayol kishi sudlangan. Tegi yetganimizda bir narsa aniqlandi. Xo'p, Qashqadaryoda er-xotin yigit uylandi, farzandli bo'ldi, Rossiyaga ishlagan ketdi. Bu yerda endi turmush o'rtog'i qoldi farzand bilan Qashqadaryoda shu ota-onasini uyida. Rossiyada bitta ayol bilan tanishib, birga yashashni boshlashdi. U ayol ham o'ziga puxta ayol oxiri Toshkentga qaytib kelishdi O'zbekistonga. Qashqadaryoga qaytmadi. Ayol kuchlilik qildi, bu yerda olib qoldi. Tadbirkorlik yo'lga qo'yishdi. Qashqadaryoda turmush o'rtog'ini uje uydagilari chiqazib yorishdi, ota-onasining uyiga bordi, u yoqda ham chiqishtirishmadi. Farzand kasal, nima qilishni bilmaydi ayol. Toshkentga kelyapti singlisi bilan farzandini yetaklab kelishyapti. Shu farzandini davolanish uchun pul so'ragani kelganmish. Manzilini topib turmush o'rtog'ining uyiga kelsa, ayol kishi kundoshi eshikni ochyapti, gaplashtirmayapti. Turmush o'rtog'i bilan oxiri turmush o'rtog'i eshitibdi, chiqibdi, lekin aralashmayapti ayollarni gapiga chetdan qarab turibdi. Bu yerda endi janjal bo'ldi, baqir chaqir, soch tortish, mana shunaqa, shu keyin zayafga bo'yapti. Profilaktika inspektori kelyapti. Ularni o'sha profilaktika inspektorni o'zining xonasiga olib boryapti, tushuntirish xatti yozayotganda turmush o'rtog'i hali ajrashmagan, shu Qashqadaryoli ayol kundoshini orqasidan o'tib, sochini tortib, lezvidan yuzini kesyapti. Shu holatda, shu alamzada shu narsani qilgan. Qanaqa so'rayapman, shu jahl ustida shu narsani qildim deb javob berdilar. Jinoiy javobgarlikka endi shu makr ishlatgan ayol jabrlanuvchi bo'lib qolyapti bu yerda. Ya'ni shu makr natijasida shu mana oqibatlarga kelyapti. Endi lezvida kesgan ayol endi javobgarlikka tortildi. Erkak sifatida bir qaysidir ma'noda erkaklarning psixologiyasiga yaqinsiz. Umuman shunday holatlarda erkaklar nima haqida o'ylaydi? Yillar o'tib afsuslanishi aniq. Necha yillar o'tib baribir afsuslanib oilasiga qaytgan erkaklar ham bor. Bu narsani qiynalaman javob berishga. Buni odam kechirish kerak bu narsani. Bilmayman. Lekin mana shu hozir aytib o'tgan ish bo'yicha ishim yuzasidan asosiy sababchi aybdor deb hisoblayman shu kuyov bolani. Bu vaqtida qandaydir ham o'rtada murosaga keltirmagan, o'shani oldini olish mumkin edi. Shu narsani qilmadi. Asosiy bu yerda yigitda ham aybi bor deyman. Osha
ayol makrini ishlatgan shu ikkinchi xotinni ham aybi bor deyman. Ming afsuski hozirgi kunda yoshi katta ayollar o'z mablag'lariga, o'z mansablariga ishonib, o'zlaridan ancha yosh bo'lgan yigitlarni boshlarini aylantirishyapti. Xo'sh, ayollarimiz nima deyshadi? Yoshligimizdan juda ko'p eshitganmiz mana shu makr to'g'risida. Ya'ni ayol kishining makri 40 tuyaga emas, 41 tuyaga hattoki yuk bo'ladi degan so'zni juda ko'p eshitganmiz, to'g'rimi? Lekin endi u paytda yosh bo'lganman, tushunmaganman. Hayot o'zi bora-bora o'sha saboqlardan kelib chiqib sizga shunday tushuntirib qo'yar ekanda, ko'rib hayotni ko'rib menga qolsa mana shu makr degan so'zni umuman jamiyatda olib tashlagan bo'lardim-da. Chunki bilamiz, birovni baxtsizligi evaziga baxtli bo'lishlik bu juddayam xunuk holat. Ayniqsa bizani millatimizga to'g'ri kelmaydigan holat deb bilaman-da buni. Lekin men o'zimni bir ko'rgan, haqiqiy ko'zlarini ko'rgan, suhbatlashgan bir ayolim bor. Shu ayolda o'sha shashqator ko'zlarida yoshni ko'rib, men o'zim hayratga tushganmanki, ey voh, shu darajaga olib kelar ekanda makr, qaraylarki, shu bitta oilani buzuvardi-da. U ayolda eri mahalla nozir bo'lib ishlar ekan, ya'ni uchastkavoy. Kechpa soat 9 bo'lganda eshigim dedi, taqillaydi dedi. Boshida uncha ahamiyat bermadim dedi. Keyin bilsam dedi, u ayol kirib meni erim uryapti deb olib chiqib ketar ekan erini. Bahona qilib. Bahona shu sabab qilib, keyin men ham o'yladim, endi xalqni albatta tinchligini o'ylash meni erim vazifasi, burchi, burchi. Shuncha ish yuzasidan chiqib ketay deb ishonar ekanman. Kech-kech kirardi, kirganda uxlab qolardim deyapti. Keyin bilsam, o'sha ayol sekin-sekin o'shani erini o'ziniki qilib olgan ekan. Nahotki birovni oilasini buzib, uni kichkinagina bolasini tirik yetim qilib, o'zini o'sha ozginalik manfaati uchun, o'zini nima deydi, kayf safosi uchun, o'zini o'sha lazzati uchun birovni qon qaqshatish shartmidi? Shu ayolning ko'z yoshlarining albatta buni javobi bor-ku. Menimcha faqatgina makr emas, mansab, pul ham asosiy sabab bo'lyapti. Balkim yigitlarimizning o'zi ham aybdordir. O'sha yengil hayotga oshiqayotganligi uchun. Makri olib tashlab bo'lmaydi. Makr turish kerak. Qatta turish kerak, oilada turish kerak. Buni to'g'ri foydalana bilish kerak. Agar opamizni o'sha jiyanlari ham azgina shu turmush o'rtoqlariga nisbatan azgina makrroq bo'lib, o'zlarini, balkin men bilmayman, uzr so'rayman. Ko'chadan qidirish kerak emas-da erkak kishi. Uyida shu narsa bo'lsa, uyida o'sha mehr muhabbat, o'sha ish va noz balki yetmagan. Baribir oilada ijobiy ma'nodagi makr bo'lishi kerak demoqchi. Albatta bo'lishi kerak. Ayollarimizda yo'q demaslik kerak. Keling, tan olish studiyamizga taklif qilsak, sizga boshqa savollarimiz ham bor. Bilib turman nima savol berishingizni. Albatta hozir mana shu yerda o'tirgan hamma ayolda yo'q deyish kerak emas. Sizda ham bor makr. Menda ham bor makr. Hammamizda bor makr. Makrni to'g'ri ishlata bilishimiz kerak. Men o'zim ko'proq shu rollarimda salbiy obrazda shunaqa ayollarni jonlantirasiz. Jonlantiraman. Keyin ko'proq negativ so'zlar keladi internet sahifalariga, o'zimiz sahifamga juda haqoratoma so'zlar keladi. Oldin siqilardim, endi e'tibor bermayapman. Nima uchun? San'at sohasida yoki sizni mana kimdir sohasida emas bu, boshqa sohada ham makrli ayollar bor, yo'q to'g'rimi? Erkaklarni ko'p aybdor qilish kerak emas. Ayib ayollarimizda ham bor, o'zimizda ham bor xato. Shunaqa yo'lga yurishga, erkaklarni ko'chaga chiqib ketishga yoki kimdirga e'tibor berishga 50-50 mana fikrim. Kechirasiz. Mana Omina opaning voqealarini eshitdingiz. Bu voqeaga qanday qaraysiz? Oilada o'sha nimadir yetishmovchilik bo'lgan. Balki finans, balki shirin so'z, balki mehr, balki bir-birini tushuncha. Ikkita odam bir-birini to'g'ri tushuna bilmagan. Hozirgacha ham tushunisha olmayapti. Hali ham sen aybdorsan? Yo'q. Men ayb emasman, senday bir-birini ayblab kelishyapti bular. Tushunarli, barchamiz yaxshi bilamiz, rollaringiz deyarli aksariyati salbiy. Ayol makri qaysidir ma'noda sizga juda ham yaqin. Keling, hozir qarshi bo'lmasangiz, o'sha rolga yaqinroq bir rolni ijro etib bersangiz. Oddiy narsada bitta qo'ng'iroqdan kimdir uchun ish bitirmoqchisiz. Ayniqsa bizi ba'zi bir yigitlarimiz slabiyroqda yozgincha shu shirin so'zga uchadimi? Oddiy mana telefondan olaylikda. Keling, bir tasavvur qilib ko'ramiz. Tasavvur qilaylik, men xo'jayinimga turmush o'rtog'im bir kunda 40 marta qo'ng'iroq qiladilar. Nimaga deng?
hayotim degan gapni aytishim uchun. Ko'ryapsizmi? Oddiy narsa qanaqaki oilani bir-biriga bog'laydi-da, bir-biriga bog'laydigan narsalar ko'p. Misol qo'ng'iroq qilyapsiz. Erkak kishiga qilyapman mana. Alo. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, jonim? Nima ovqat pishirib qo'yib bugun sizga? Siz yaxshi ko'rgan ovqatlarni tayyorlab qo'ydim, jonim. Bo'ldi. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Yelatta. Hozir Shirin opa sizga murojaat qilmoqchiman. 21 ga kirgan yigit 55 yashar ayol bilan uchrashib yurganini. O ayol endi mansab yo'q u ayolda. Husni bor, puli bor. O ayol shunaqangi darajaga borganki, haliga yigit o'zini onasini urishgacha borgan. Ertalab uyga kirar ekanda yeb ichar ekan, nima bor uyda, yeb ichar ekan kirib yotib uxlar ekan. Bu endi onani ham bezovta bo'lgan, ona nima bo'yapti bolam desa, ha ona men bilan ishingiz bo'lmasin, men baxtimni topdim, seni uylantirmoqchiman, sovchilikka bormoqchiman, yo bormang, nima qilasiz bor, men hali tayyor emasman. Shu ayol bilan 6 oy, 7 oy uchrashib yurgan. Undan keyin bu bolani hayoti shunaqangi bog'lanib qolganki, onasidan ham xabar olmagan, onasi bolnitsalarga tushib qolgan, kasal bo'lgan. Bolnitsadan olib chiqadigan paytda ona yig'lab telefon qilsa, bola, "Men zarl ishim bor, men bora olmayman. O'zingiz ketgansiz bolnitsaga, qancha skoriy olib ketgan, skoriy tashab ketsin" degan qattiq qo'pol muomala qilgan. Undan keyin ona buni telefonlarini sekin uxlagan paytda, uyga kelgan paytdan foydalanib, telefonlarini titsa bir ayolning telefoni bo'lgan. U ayolga telefon qilib, bildirmasdan yaxshimisiz deb so'rashib, gaplashib, yaxshi muomala qilib, mana shu nomerdan telefon qilayotgan yigitni tanishsizmi desa, "Ha, xo'jayinim" degan. Qarang, 5-6 oy ichida haligi makkora ayol, bu ayollik makri bo'ladi. Bu xotin yasavagan o'zidan. A bu yosh yigit er yasavagan. Qanaqa bular er-xotin? Bular nafsini quli. Bularni faqat boshqacha ata bo'lmaydi. Lekin ming afsus, Shirin opa, bilasizmi, onalar shu voqealarni bila turib ham farzandlarini uylantirishadi. Bir yosh kelinchakning umriga zomin bo'lishadi. Baribir o'sha yigit o'zidan yoshi katta bo'lgan ayolga talpinadi. Ming afsus. Chunki bu yosh qiz hali hayotda tajribasi yo'q. Qanaqa shirin so'z, mana hozir Mashkuraxon aytganlardek, jonim, asalim deyishi bilmaydi. Yigitlar bilan gaplashmagan. Tajribasi yo'q. U qizi ibosi, hayosi bor. A u yosh katta ayollar o'g'ling teng keladigan bolaga qanaqa qilib, "Jonim, voy asalim, qachon kelasiz? Sizni sog'indim" deydi. Bu aqlga sig'maydi. Bu bizani mentalitetimizga, o'zbegona bizani urf-odatimizga to'g'ri kelmaydigan narsalar umuman. Bu yo'ldan qaytarishdan oldin bu yo'lga kirishni o'ylashimiz kerak. Kirganda nima bilan tugaydi? Agarda meni farzandim shu ish qilsa-chi? Men nima qilaman? Mana yaqinda bitta o'g'limni yaqin o'rtog'i o'zidan 5 yosh katta bir qiz bilan yashayapti. Uylanmagan yigit. O'sha o'g'lim aytdiki, "Ona, meni gapimga kirmayapti, onasini aytganini qilmayapti. Siz bir og'iz gaplashib ko'ring shu bola bilan." Oldimga chaqirdim, "Jonim bolam, o'zim o'rgili. Meni o'g'lim Hasan bo'lsa, sen Husanimsan. Men seni yaxshi ko'raman. Qani, ichingdagi dardingni aytkinsa, meni hayotimda birinchi ayol siz. Onam so'ramagan mendan nima darding bor deb so'radingiz. Onalar uzoqlashib ketyapti bolalarimiz. Bolalarimiz bizdan uzoq, nega ularga mehr bera olmayapmiz? Uyidan topmagan mehrni ko'chadan qidirvatdi. Balkim yoshi katta ayollarga shu uchun talpinayotgandir. O'sha materinskiy instinkt deyiladi-ku. Birinchi o'rinda erkakni samatsenkasi pastligi bo'ldi. O'ziga ishonchi pastligi. Ya'ni u o'zini oilasida o'zini yetarlicha yuqori baho berib baholay olmagani uchun yoshi katta ayol uni samatsenkasini ko'targan. O'zini o'tdi yuqori darajada his qilgani uchun ham talpinadi. Yana bo'tdi shunaqa vaziyat borki, qarzdorlik hissi. Ayol qanaqa qilib uni manipulyatsiya qilyapti, boshqaryapti. Ya'ni unga qarzdorlik hissi joylangandagina erkagi u keta olmaydi undan. Va bu munosabat qanchalik chuqur davom etgan sari bu qarzdorlik hissi oshib ketadi. Ya'ni u borib-borib buni to'la olmasligini his qiladi. O'shaning uchun ham keyin ma'lum muddatdan keyin bu munosabat tugaydi. Chunki ongsiz holda inson qarzdorligini to'la olmasligini his qilsa, o'sha insondan uzoqlashishni boshlaydi, tark etadi uni. Yana bitta tomoni o'zini ayolidan haqiqatda agar 100% hamma narsani topgan bo'lganda, boshqa ayol buni boshqara olmasdi.
O'zini ayoli o'z ustida ishlash kerak. O'zini samatsenkasini ko'tarish kerak, o'zini rivojlantirish kerak. Erkaklar ko'pincha bola pozitsiyasida bo'lishadi, chunki uli farzand dunyoga keltirishmaydi. Ayollar farzand dunyoga keltirishi bilan ulg'ayishadi, uli ruhan o'sishadi. O'shaning uchun ham ayollarni makri bo'ladi, ya'ni bu hammaga ham emas. Nima uchun erkaklar qila olmaydi shu narsani? Chunki erkak 1, ayol 9 hisoblanadi. Ya'ni ayol 9 barobar murakkab yaratilgan. Makr qilish uchun ham tafakkur bo'lishi kerak. Ya'ni tafakkur keng bo'lsagina u makr qila oladi-da. Masalan, o'z ayoli o'zini ustida ishlaganda shu tafakkur doirasini kengaytirish kerak. O'sha hislatlarni o'zida shakllantirish uchun. Erkaklar qachonki ulg'aysagina hozirgi holatdan o'z chiqib ketishda o'zida kuch topa oladi. Hozirgi holat ularda ona va bola pozitsiyasi. U xuddi boladek yashayapti o'sha ayol bilan. U undan rag'bat oladi, u timmiy maqtaydi o'sha ayol, sen zo'rsan deydi. Shuning uchun keta olmaydi o'sha ayollar oldidan. Shu narsalarni o'zini ayoli qilsa chiqib keta oladi bu holatdan. Erkaklarimiz makr ishlatayotganini ayollarimizni yaxshi bilishadi va shu narsa ularga ma'qul keladi. Statistika bo'yicha ham o'sha mutaxassislar aniqlashgan ekan, ko'pgina o'sha erkaklarimiz ko'nikuvchan, hamma narsaga xo'p deydigan ayollarimizdan tez zerikib qolishar ekan. Ularga bunisini ham olib keling, menga bunisi ma'qul kelmadi, bugun bunaqa qila qolaylik deydigan ayollar ko'proq yoqar ekan. Shu bois masalan o'sha makrni oilada ayollarimiz ham to'g'ri biz ko'nikuvchanmiz, nima desa erkaklarimiz shuni deymiz, hammasiga xo'p deymiz, ba'zida o'zimizni pozitsiyamizni ham bildirib qo'yishimiz kerak ekan. Aytishadi-yu, sen doim boshingni yerga egsang, boshingni ustidan yana egishadi deyishadi. Shu bois siz ham biroz boshingizni baland ko'taring. Muammo ayollarda emas, erkaklarda. Bizni jamiyatda har qanaqa katta yutuqqa erishgan erkakning ortida ayol bo'ladi, yaxshi ayol bo'ladi. Har qanaqa oilasi tinch erkak lavozimda, o'sha ish joyida, karyerada hamma tomonlama biznesda yutuqlarga erishadi. Lekin o'zbek ayollarida ko'p joyga qarang, yuqori lavozimdagi yoki business lady bo'ladimi, puli ko'pmi, lavozimi kattami, yo ersiz bo'ladi ajrashgan, yo erga tegmagan bo'ladi. Hech qachon miyasi toza, baxtli ayol o'zidan kichkina yigit bilan yurish xohlamaydi. Boya buni aytdilar, samatsenkasi past erkak yuradi o'sha ayol bilan, o'zidan yosh katta ayol bilan dedi. Yo'q. Samatsenkasi past ayol ham o'zidan yosh kichkina bola bilan yurishni xohlaydi. Nega? Chunki u yoshligida xo'rlangan bo'ladi. U o'sha lavozimga, u o'sha pulga ega bo'lguncha bo'lgan yo'lda u qiynalgan bo'ladi. O'shaning uchun ba'zi otalar tushunmaydi qizlarni. Yo'q, o'qish kerak emas qiz bolaga. Keyin qiz nima qiladi? Turmushga chiqadi, o'qimaydi, bitta farzand bilan ajrashadi. Shu fikringizga sal qo'shilmayman. Nega deganda, o'ziga bahosi baland bo'lgan ayolgina o'sha mansabiga ishonib, puliga ishonib, o'zidan yosh yigitlar bilan yura boshlaydi. Yo'q, Zaraxon, siz narsa bor. Uni undan tashqari yosh krizislari bor insonda. 30-33 yosh krizisi bor, 40-42 yosh, 50-55 yoshda ham shunaqa krizis bor. Ya'ni krizis yoshda inson hissiyotlarga berilib, gormonal qo'zg'alish bo'lganda har xil holatlarni boshdan kechirishi mumkin. Masalan, nima uchun yoshi katta ayollar shunaqa yosh yigitlar bilan munosabat shakllantiradi? Chunki qarilikni nima deydi? Endi tan olmaslik, hali ham yoshman, hali ham zo'rman degan narsani o'ziga tasdiqlash uchun ham bo'lishi mumkin. Yo'q, u o'sha yoshida o'sha baxtni olmagan, o'sha e'tiborni olmagan. O'shaning uchun ham endi turadi u podsознаниеda. Ну shu narsani o'ziga isbotlash uchun ham bu holat bo'lishi mumkin. Juda chiroyli bahs bo'lyapti. Erkaklarda ham bo'ladi bu narsa. O'zini isbotlash uchun boshqa munosabat orqali o'zini yana bitta bir boshqa qirrasini ochib ko'rish uchun. Inqiroz davrida, krizis yoshida e'tiborli bo'lish kerak bunaqa holatlarga. Balki bu yerda sevgidir. Faqat biz erkakga ham, ayolga ham yomon demaylik. Balki sevgi ham bo'lishi mumkin. U bilasizmi nimani bahona qiladi? Birinchi o'rinda sog'lig'im uchun kerak ekan deydi. Erkakda ham bor bu yerda nimadir. Sababi unda doim
o'zida tanlov. Xohlasa ketadi, xohlamasa yo'q. Ayolning yoshi umuman ahamiyatga ega emas bu yerda. Nega? Sababi yaralgan ayol va erkak bu jins bo'ldi. Yosh bu yerda hech qanaqa ahamiyatga ega emas. Psixologiya nuqtai nazaridan. Endi kengi tomonni olib qaraydigan bo'lsangiz, erkak kishida shunaqa psixologiyasida bor. Xohladimi, qiladi nimadirni, xohlamadimi, qilmaydi. Qarzmi, qo'rquvmi, hech narsa erkakni erkakligidan ustun bo'lmaydi hayotda. Bu bitta tomoni. İkinci tomoni ayol kishi tomonidan olib qaraydigan bo'lsangiz, agar ayol oiladagi ayolga nisbatan xiyonat qilindi. Nega shunaqa? Sababi ayollar turmush qurgandan keyin nima bo'ladi? Ona bo'ladi, kelin bo'ladi, farzand bo'ladi, ammo ayol bo'lmaydi. Erkak uchun muhimi uni onaligi yoki yaxshi kelinligi emas, uni ayolligi, unda ayol ko'rishni xohlaydi. Savol tug'iladi, sizga mana muolajalaringizda ko'proq eridan aziyat chekkan ayollar keladi dedingiz. Menimcha ayollarga nisbatan ham farzandlar ko'proq aziyat chekadi. Umuman psixologik o'zgarishlar bo'lganmi? Shunday bir oilalar bo'lganmi? Farzandlar ko'proq aziyat chekib, depressiv holatga tushib qoladigan payt. Unaqa holatlarda qaysidir oilalarda bola gapirmay qoladi yoki xotira pasayishni boshlaydi, quloqi yaxshi eshitmay qoladi. I bolalar ham olib kelinadi shunaqa holatda. Boshida aytiladi, hech narsa emas, hammasi yaxshi, sekin qarasangiz, oilada mana shunaqa holat bo'lgandan keyin bola asosan o'zini himoyalash uchun nima qilishni bilmaydi. Ong osti urvinda yopiladi hayotdan. Yo eshitish xolamayman deydi, bo'ldi, o'zi ketdi eshitish tizimi, yo ko'rish xolamayman deydi, o'zi zrenya ketadi. Ayollarimizchi Birovni gapiga kirishadi de, psixologga borishadi. O'zini shaxsiy fikri yo'q. Ayollarning ham, bolalarning ham shaxsiy fikri yo'q. O'zini shaxsiy fikri bo'lmasa ekan, odam mana shunaqa chalg'ib har joylarda yuraveradi. Endi qarayman, erkak kishi, yosh yigitlar to'g'risida gapiramizmi hozir? Ayblamaymiz deymiz, yo ayblaymiz. Nimaga? Ishlagisi kelmayapti chiqatda. Tayyor pul bo'lsa, tayyor ovqat bo'lsa, urushmasa, boshini silasa, joyini tayyorlab bersa, ketayotganda cho'ntagiga pul solib qo'ysa. Mana shunaqa o'shandan kelib chiqyapti, yigitlar katta-katta yosh katta ayollar bilan yurib ketishi. Ayblab bo'lmaydi, nega? Sabab bolalikdan tarbiya berilgan unga. O'zining ustida ishla deyilmagan, tayyorga o'rgatilgan. Lekin 30 yoshli mana bular aytib o'tgan qahramonimiz yosh yigit emas-ku. 58 yoshli ayol murojaat qildi televideniyaga. 52 yoshida bundan o'sha 5-6 yil oldin bir o'zidan 21 yosh, 22 yosh kichkina bola bilan yashab yurgan, shunaqa puli bo'lgan, mansabi bo'lgan. O bola foydalangan shundan. Foydalanib, u uylanmagan bola bo'lgan. Oxiri 30 dan oshib ani bola haliga uylanibdi-da. Uylangandan keyin yana boy, lavozimli o'zidan bir 2-3 yosh katta ayolga uylanib, buni xullas javobini beribdi. Bu keldi, qonuniy qanaqadir bizga yordam berasizmi deydi. Uji pulidan ayrildi u ayol. Yoshi o'tdi, lavozimidan ayrildi u ayol. Bizda odamlar qonundan qo'rqadi. Bizda shunaqa ma'muriymi, jinoiymi javobgarlik qonunlar, qarorlar ishlab chiqilishi kerak deb o'ylayman. Shu yo'lga bormaydi. Ayol ham erkak ham. Juda ham ko'p yigitlarimiz qamalib ketadi. O'sha yosh katta ayollar kimningdir onasi, onamiz o'rnidagi ayollar. Nima uchun ayollarimiz shunaqa bir haqoratomuz so'zlarga munosib bo'lish kerak? Shu ishni qilayotgan ayollarimiz nima uchun o'ylab ko'rishmaydi? Turmush o'rtoqlari dunyodan o'tib qolgan ayollarimiz umrining oxirigacha farzandlarini kelajagi uchun o'sha toq o'tishgan, boshqa turmush qurishmagan, or bilishgan o'zlariga. Qachon paydo bo'ldi onalarimiz o'sha yosh yigitlarni boshini aylantirishi? Qachon paydo bo'ldiki bu holat? Mana hozir o'sha butun omma oldida o'sha onalar, yoshi katta ayollar deyapmiz. Aslida bu onalar shaniga aytilgan gap. Butun ayollari nomiga dog' tushiryapsiz. Qo'pol qilib aytganda, odamni jon og'riydigan holat. Erkak ayol munosabatini hech qachon farzandli ushlab qola olmaydi. Agar o'rtada mehr, sevgi, o'zaro hurmat bo'lmasa, qanchadir muddat farzand uchun yashaydi insonlar, lekin baribir oxirgacha bardosh yetmasligi mumkin. Shuning uchun ayol ham, erkak ham o'z ustida ishlashi kerak, oilani mustahkam saqlash uchun. O'zidan yoshi katta bo'lgan ayollarga uylanish bu sunnat deyishadi. Siz bu fikrga qanday qaraysiz? Menim chariyatda uylanish kerak, lekin qanaqa beva bechoraga o'zini eplay olmaydigan, boqa olmaydigan odamga agar imkoniyati bo'lsa, ayolga uylanish kerak. Aynan o'zimni hayotimdan o'sha yaqin bir tanishim, endi ijtimoiy kelib chiqishi biroz pastroq oila bo'lganligi uchun u qizni orzulari nihoyatda baland edi. O'sha biz men mana bunday yigitga turmushga chiqaman, men o'zim uy qilaman, o'zim joy qilaman deb orzu qilsak, u qiz doim aytardi, men doim anaqa boyvachcha yigitga turmushga chiqaman.
balki o'sha ikkinchi xotin bo'larman, balki uchinchi bo'larman, lekin o'sha boyvachi yigitga turmushga chiqaman, sharoitlarim zo'r bo'ladi. Men qiynalish xohlamayman hayotda dedi. Insonni o'zini orzu havaslariga, o'zini ichki tuyg'ularga ham bog'liq hayoti. Biz nimaga intilsak, shu narsaga erishamiz. Vaqt o'tdi oradan, shu orada biz uzilib ketdik, ancha bo'ldi. Gaplashmay ketdik. Mana hozir kuzataman. O'sha chindan ham uni orzu istaklari shu hayotga yetakladi. O'sha bir juda ham mansabdor bo'lgan shaxsga yaqinlashib, arzimagan bir sabablarini albatta u mansabdor bo'lganligi uchun ma'lumotnoma so'rab borib, yoxud nimadir so'rab borib, shunaqa bo'lib o'sha maker bilan o'sha yoshi katta mansabdor insonni elakishtirgan va turmushga ham chiqqan hozir va keyinchalik bizni to'ylariga ham taklif qildi. O'sha to'ylariga dugonalar bilan borganimizda aslida kuyov o'sha inson emas, boshqa bir yosh yigit turibdi. Chunki ota-onasini yuzini yorug' qilishi uchun shu makirni ham yo'lga solib, ijaraga kuyov olingan to'y edi. Hammasi ochiq-oydin ko'ringan, bilingan. Chunki samimiy holat bilan biz soxta holatni hamisha farqiga boramiz. Va holanki hozir hamma sharoitlari bor, hech kimni mensimaydi, hech kimdan bordi keldi qilmaydi, ammo lekin u inson baribir yolg'iz. Chunki uning hayoti o'sha haqiqat ustiga qurilgan. Uning ortida mana uning o'sha ayolning nechta farzandi bor. Salkam otasi tengi inson bilan hozir yashayotganligi haqida eshitib qolamiz. To'g'ri, biz oddiy piyola olib o'sha turmush qurayotgandirmiz, yoxud qaysidir joyimiz yetmayotgandir, bitta kiyimimiz ikkita bo'lmayotgandir, har kuni go'sht yemayotgandirmiz, ammo hayotimiz hamisha o'zimiz xohlagandek halovatimiz bilan bo'lishini xohlayman va samimiy haqiqat ustiga qurilgan oila bo'lishini xohlayman. Makir bilan qilingan narsa baribir bir kun o'sha kimningdir joniga tegadi, o'sha erkakning ham, kerak bo'lsa o'sha ayolning ham, chunki farzandlariga bor haqiqatni ayta olmaydi. Aziz teletomoshabinlar, siz Zarb Talk Show'sini tomosha qildingiz. Ayol makri hammamizda bo'lishi kerak. Albatta, u baxtli hamda biz uchun orzuli hayotga eltuvchi makr bo'lsa. Yana bir bor xayr, keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha, xayr azizlarim.